Viloyatimiz hayotiga doir muhim xabarlar taqdimoti bilan to'g'ridan-to'g'ri efirda Voha 24 informatsion dasturi. Assalomu alaykum. Termiz shahrida Imom Termiziy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi faoliyati va so'nggi paytda nashr etilgan kitoblar taqdimotiga bag'ishlangan tadbir hamda ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun matbuot anjumani o'tkazildi. Unda olimlar, ilmiy tadqiqotchilar, Termiz davlat universiteti va Imom Termiziy nomidagi Islom instituti talabalari, adib Sobir Termiziy nomidagi axborot kutubxona markazi xodimlari, ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdi. Dastlab ishtirokchilar markazning ilmiy xodimlari tomonidan yangidan chop etilgan Sunani Termiziy sharhi asarlarining dastlabki 3 jildi, Hakim Termiziyning Tahsilu Nazoir, Al-Qur'on asari va boshqa termiziylarning kitoblarining taqdimotida ishtirok etishdi. Kitobxonlarga ushbu asarlar fiqh, tafsir, hadis, axloq, tasavvuf va tarixiy ma'naviy meros kabi muhim yo'nalishlarda bo'lib, o'quvchilarning ilmiy saviyasini oshirish, e'tiqodiy va ma'naviy dunyoqarashini boyitishda muhim ahamiyat kasb etishi bayon qilindi. Termiziylar merosiga oid 21 nomdagi kitoblar taqdim etilyapti. Bular orasida Imom Termiziy bobomizning shoh asari Sunani Termiziy asarining o'zbek tiliga qilingan tarjimalari, shuningdek buyuk termiziylar rukni ostida tayyorlangan xalqchil risolalar ham bor. Aytib o'tishimiz kerak, ushbu kitoblarni nashriga tayyorlash jarayonida birinchi navbatda ushbu asarlarni xalqchil, ommabop bo'lishiga alohida ahamiyat qaratildi. Faqatgina tarjima bilan cheklanib qolmasdan, shu bilan bir qatorda o'sha Moturidiylik aqidasi, Hanafiylik mazhabi asosida ularga sharhlar, izohlar ham qo'shilganligini alohida e'tirof etib o'tishimiz kerak. Taqdimot tadbirining ma'ruza qismida ishtirok etganlar mamlakatimizda islom dini va yurtimizdan yetishib chiqqan buyuk allomalar merosini chuqur o'rganishga qaratilayotgan e'tibor haqida atroflicha so'z yuritishdi. Imom Termiziy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi ilmiy tadqiqotchilari ham bu borada salmoqli ishlarni amalga oshirayotganligi ta'kidlandi. Aytish kerakki, markazda ayni vaqtda Imom Termiziy va Termiziy allomalarining ilmiy merosiga oid 70 ga yaqin qo'lyozma asarlarning elektron nusxasi bazasi shakllantirilib, 2000 ga yaqin davriy nashrdagi kitoblar saqlovga olindi. 2 ta qo'lyozma kitob va 6 ta toshbosma asarning katalogi tayyorlandi. Bu anjumanda kitobning o'rni, yoshlarga qanday ta'sir qilishi, uning yoshlarning tarbiyasiga, ta'limiga juda ahamiyati katta. Taassurotlarim o'zgacha bo'ldi. Ma'naviy ozuqa oldim. Buyuk allomalarimiz haqida ma'lumotlarga ega bo'ldim. Tadbir doirasida markaz faoliyati aks etgan videorolik Surxondaryo viloyati musiqal drama teatri san'atkorlari tomonidan sahnalashtirilgan Imom Termiziy spektaklidan parcha namoyish etildi. Qariyb 40 yillik safarlarim davomida erishganlarim va izlanishlarimni jamlab 11 ta asar ijod etdim. Buning uchun menga ta'lim bergan 224 ustozimdan minnatdorman. Ilmiy tadqiqot markazi va Adib Sobir Termiziy nomidagi axborot kutubxona markazi o'rtasida o'zaro hamkorlik to'g'risidagi memorandum ham imzolandi. Ishtirokchilarga yangi chop etilgan kitoblar tuhfa qilindi.